Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Mana Chirchiq Selmash mas'uliyati cheklangan jamiyatda ishlab chiqarilgan qo'zi qator orasiga don ekadigan seyilka. Buni Italiyani Alpego kompaniyasi bilan birgalikda nima qildik? Pastki qismlarni hammasini o'zimiz ishlab chiqarganmiz. Patent ham olingan bu narsaga. Har bitta disk mustaqil harakat qiladi bunda. Har bittasi kerak emas, toshmi, katta kesaklarmi kelib qolganda shunda o'tib ketadi. Prujinalar bor qilingan hammasi. Bu havo bilan pnevmatik donni sochib beradi. Kerakli miqdorini sochib beradi. Traktor esa o'zi boshqaradi, monitori bor o'zini. Kerak 50 kilodan 300 kilogacha xohlagancha qo'ysa bo'ladi uni. O'sha miqdorini sochib ekib beradi yerga. Buni yana afzalliklari yengil. Endi 80 traktori, 86 kuchli traktorlar bemalol ko'taradi buni. Sig'imi 500 kilo. Bu ham pritsepniy haligi. Osma agregat bo'ladi. Oson ishlatishga ham hozirgi fermerlarga, dehqon xo'jaliklariga juda qulay texnika yaratganmiz. Buni hamma sinovlardan o'tkazganmiz. Ekib 70-80 sentnergacha hosil olingan. Borgan ekkan joylarimizda ochiq maydonga ham bemalol eksa bo'ladi bunda. Bunga talab bor hozir 60 talaga kerak deyilgan hozirgi kunda. Biz chiqarib qo'yganmiz. Hozir bor 2 ta 3 ta chiqarib qo'yganmiz. 20 ta olib kelib qo'yganmiz. Hammasi bor. Hamma narsamiz yetarli. Kim qiziquvchilar bo'lsa, mana murojaat qilsanglar, pastdagi nomerlarimiz Chirchiq Selmash korxonasi.